Toshkentdan Rossiyani barcha shaharlariga arzon narxlarda avtobus va mikroavtobus qatnovi yo'lga qo'yildi. Sankt-Peterburg, Moskva, Orenburg, Samara, Ufa, Qozon, Rostov, Novosibir, Sochi, Volgograd, Nijniy Novgorod, Vladimir, Krasnodar kabi shaharlarga endilikda siz barcha qulayliklarga ega bo'lgan avtobus va mikroavtobuslarda yetib olishingiz mumkin. Ma'lumot uchun ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Yo'nalishlar bo'yicha boshqa yangiliklardan esa rolik ostidagi manzil orqali xabardor bo'lasiz. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. RIA agentligining xabariga ko'ra, Rossiya armiyasi 14-may kuni Donetsk xalq respublikasi hududidagi Ukraina armiyasi uchun Donbassdagi eng muhim trassalardan biri H20 ni qo'lga kiritgan. RIA agentligiga Rossiya armiyasini Donetskda harakat qilayotgan janubiy bo'linmasi qo'mondonini bildirishiga ko'ra, endi Kiyev Donbassdagi o'zini eng kerakli tarmog'ini to'g'riroq Donbass hududidagi yollangan askarlarga yordam yetkazib beruvchi yo'l tarmog'ini yo'qotdi. RIA'ni e'tibor qaratishiga ko'ra, o'z navbatida bu trassa uchun Rossiya armiyasi o'tgan yilning noyabr oyidan buyon jang olib borgan va mana 14-may kuni H20 to'liq Rossiya nazoratiga o'tdi. Endi Interfax agentligi ma'lum etgan, Rossiya armiyasini 2 nafar oliy zobiti, aniqrog'i polkovniklari Krasnoye tumanida halok bo'lgani bilan bog'liq xabarga to'xtalamiz. Interfax bildirishiga ko'ra 14-may kuni Ukraina armiyasi hujumlarini qaytarish chog'ida Rossiya armiyasi o'zini 2 nafar polkovnigi Makarov va Brovkani yo'qotdi. Interfax agentligiga Rossiya mudofaa vazirligini tasdiqlashiga ko'ra, polkovniklar Makarov va Brovka Krasnoyedagi janglarda halok bo'ldi. Ayni paytda ayovsiz janglar esa butun Donbass bo'ylab davom etmoqda. Rossiya mudofaa vazirligining bayonotiga ko'ra 14-may kuni Rossiya armiyasi Ukrainani Petropavlovsk va Ternopil viloyatlaridagi eng yirik NATO tomonidan berilgan qurollar va artilleriya tizimlari saqlanadigan omborlarini yo'q qildi. Shuningdek, mazkur omborlarda Ukraina mudofaa vazirligi juda yirik miqdorda yoqilg'i ham saqlaganligi zarbadan keyin yuz bergan kutilmagan portlashlardan so'ng ma'lum bo'ldi. Endi Vladimir Zelenskiyni kimsan Rim papasini ranjitganiga oid hayratlanarli xabarga o'tamiz. Sir emas, shu kunlarda Vladimirlarning kenjasi butun Yevropa bo'ylab sayohat qilib, Yevropani ko'zga ko'ringan prezident va liderlaridan 3-chi jahon urushini boshlash uchun ruxsat olib chiqmoqda. Italiyaning Politico agentligini bildirishiga ko'ra, 13-may kuni Zelenskiy Rim papasi Fransisk bilan uchrashuvda papani juda qattiq ranjitib qo'ygan. Politicoga ko'ra, Vatikanda bo'lib o'tgan qizg'in suhbat chog'ida Vladimirlarning aqli kalta varianti Rim papasi Fransiskni urushni to'xtatish haqidagi taklifiga biz Vatikanni Rossiya bilan bitim bo'yicha o'zimizga elchi sifatida ko'ra olmaymiz. Shuningdek, hozir urushni to'xtatadigan payt emas. Ukraina o'zini Rossiya ustidan qozonadigan g'alabasiga 100% ishonadi avliyota degan. Bu degani, hurmatli Rimning papasi, siz biz ikki Vladimirni o'rtasidagi mojaroga aralashmay, jimgina xochga qarab, o'ng qo'lingiz bilan piramida yasagan holda ibodatingizni davom ettiring degan gapdir. Politikoni xulosa berishiga ko'ra, Vladimir Zelenskiy o'zini Yevroturi orqali haqiqatdan Yevropadagi barcha davlat rahbarlarini, ya'ni o'zi borib uchrashgan davlat rahbarlarini 3-chi jahon urushiga tayyorlamoqda. Xususan u Italiyaning yangi bosh vaziri Giorgia Meloni bilan uchrashuvda Meloni xonimga oldimizda bizni, to'g'riroq butun Yevropani juda og'ir kunlar kutmoqda va biz bu kunlarga har tomonlama tayyor turmog'imiz kerak. Asosan og'ir kunlarga aholini tayyorlab borish hozirgi bizni birinchi vazifamiz sanaladi degan gaplarni aytgan. Politikoga ko'ra, Ukraina rostdan ham frontda oqibati og'ir asoratlar qoldiradigan harakatga qo'l urish arafasida turibdi. Endi Zelenskiyni tutingan otasi Baydenni Harvard oliygohi bitiruvchilari tadbirida butun Amerikadagi qora tanlilarni Amerikadagi oq tanlilarga qarshi jangga chorlagani bilan bog'liq Amerika Qo'shma Shtatlari uchun ichkaridan berilgan zarba bo'lgan xabarga yuzlanamiz. 911 portalining axborotiga ko'ra 13-may kuni
kuni Joe Biden Harvard oliygohidagi bitiruvchilar kechasida shov-shuvli nutq so'zlagan va uni o'zini yaqinda yirik qonli urushga asos bo'ladigan nutqida aytishiga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari hududida istiqomat qiluvchi barcha qora tanli kishilar Amerikadagi oq tanli kishilarni hukmronlik zahriga qarshi, qisqa qilib aytganda esa hukmronligiga qarshi jangga kirish kerak. Bidenning o'z so'zini izohlashiga ko'ra, qora tanlilar ustidan oq tanlilarni hukmronligi Amerika Qo'shma Shtatlari uchun eng jiddiy va yechilmas muammolardan biri sanaladi. Bidenning bu gaplaridan so'ng Amerika Qo'shma Shtatlari hududida urush boshlanib ketmasa bo'lgani, voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.